Ijtimoiy tarmoqlarda Chirchiq shahrida 2 nafar shaxslar o'zaro janjallashayotgani aks etgan video tarqalib, jamoatchilik orasida ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur holat shu kunning o'zida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan nazoratga olindi va ushbu fuqarolar ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. Mana sizni ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik sportchi sifatida biladi, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Ha. Siz o'zingiz kim sifatida bilasiz? Sportchimi yoki kuchini ko'chada ko'rsatadigan zo'ravon sifatida bilasizmi? Kimni bilasiz o'zi? Bir tushunarsiz bo'lib qoldi. Mana sizni ishtirokingizda bu birinchisi emas, avvallari ham bir nechta videolarda aynan mana shunaqa ko'chada o'zaro tortishib, undan keyin bu hazil, bu shunchaki kontent edi degan so'zlaringizni eshitishgan. Jamoatchilik eshitgan. Bundan maqsad nima? Endi internet tarmog'ida sal aktiv ko'tarish maqsadida shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Demak, ijtimoiy tarmoqda obunachilarni yig'ish maqsadi ko'zlangan. Shunday. Men sportchiga o'rnak bo'lmaydigan ish qildim. Bunaqa holatga qayta yaqinlashmayman. Kim bu videolarni ko'rgan bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarga tarqalgan, ming bor uzr. Bu holat qayta takrorlanmaydi. O'zbekiston xalqi meni kechiringlar.